Assalomu alaykum hurmatli azizlar do'stlar. Biz Samarqand viloyati Tazdorg'on tumani, ya'ni Juma shahri, ya'ni dehqon bozordamiz. Bu yerda bir akamiz mashinani sotaman, 06 mashinam dedi. Kraska rodnoy deyapti. Kraska rodnoy mi endi? Bitta oldi kirillada, yilo ishchi bor. Kirilla ishchida kraska bor. Ya'ni almashmagan, detal almashmagan. Yili nechchi? 90-yil. Yoqilg'isi nima endi? Metan. Orqochladim. Yoqilg'i metan. Mana gazbalon ham yaxshi ekan. Cho'klarga yetib ora beradigan bo'lsa, jast chiqirib tamom bo'lmagan. Mana normal yetib qolgan. Zapaska balonlar bor, ha? Bor. Motor nechchi? 06. 06 motor. 07 rullar qo'yilgan, 07 sedinalar qo'yilgan. 07 emas-ku bu. Opel Zafira. Ina markaniki ekan mana. Orqalarga yetib o'tiramiz. Holat vabshe udar. Tanger ko'rilgan orqa tomonga. Oldini bitta ochib ko'raylik, ha. Lanjeronlarni ko'ramiz. Akira, birgalik albatta. Zomoylar ham yaxshi, mana. Ana motor, 06 motormi? 06 motor. Yaxshi motor ekan. Mana benzinda ham yuradi. Benzinda ham yuradi. E'tibor beramiz. Demak, 22 ga joylar turibdi zavodskoy bo'y mana akira. Lanjeronlar e'tibor beramiz. Nimalari? Pult ustanovka qilingan, ha? Akkumulyatorlari yangi. Xodovoy korobka? Xodovoy. Korobka nechtalik? Korobka 4 talik. Chotkan bor. Zadimizda ovoz bormi yo'qmi? Zadimizda ovoz yo'q. Korobka yaxshi, 4 talik, ha? Birdan chiqaradi. Birdan chiqaradi. Uni qilib berasiz, ha? Boshqa qo'yib beraman. Boshqa korobka qo'yib beraman, deyapti. Mana dokumentlarda problema? Yo'q. Umuman yo'q. Qisqasi faqat korobkada. Xodovoylar ham yaxshimi? Xodovoy 00 salonlar vabshe zakonni. Mana e'tibor beramiz. Kraska aytganda mana kirilla, ha, shumi? Shu bilan orqa eshikmi? Mana kirillada bor. Radnoy ekan haqiqatan. U ham polni qilinmagan. Yo'q, yo'q. Mana bu yerda darvozasi qirib olib. Aha, buni baholanishi nechchi bo'lyapti? 35 million deymiz, kelishamiz. 35 million kelishtirib beramiz, ha? Kelishamiz. Yilini nechchi dedik? 90. Yomon emas. Mashina normal turibdi, akalar. Chirgan joylari yo'q. Oladigan sonlar bo'lsa, raqam 90lik kodi bilan 276 2071 raqamiga qo'ng'iroq qilaveramiz. Telegram, WhatsApp hammasi bor. 35 million? Yo'q. Shunday telefon qilaveramiz. Qayerda mashinasi? Moskva kolxozdagi. Akalar yana bitta salonni ko'rsating. Orqa tomonni. O'tdi, ochilmadi. Ochilmaydi. E'tibor beraylik. Mana akalar. Salonchi vabshe jinni yomon emas. Sidinkalardan qiynalmaymiz. Kalankalar mana. Pioner kalankalar. 35 million. Kelishamizmi? Kelishamiz. Nechchi bo'lsa beramiz, aka? 30 nari beramiz. 30 nari ber, ha? Qo'yildi. Akalar, 30 millionlar bo'ladigan bo'lsa, oq qo'yish kerak. Mana karmidal deysizga. To'g'ri aytadigan bo'lsak, hech qanaqa kam yo'q. Endi bitta kraska olsak, уже вообще dahshat bo'ladi mashina. Irmay minsa ham bo'ladi, endi baribir gatak. Bitta polirovka qilib, ha, ozgina. Polirovka qilib, yoq bo'lgan. Kraskasiga gatak yetib olib yurishimiz kerak ekan. Mayli, ishingizga omad, charchamang.